Salom hammaga. Bugun ko'chishning birinchi kuni. Shunaqa deb nomladim videoni, chunki bugun shu bolalar o'ynamayotgan, ishlatmayotgan настольный o'yinlardan boshlashga qaror qildim, chunki juda ham ko'p ko'rganinglardek o'tda bo'shatdim. Mana hammasi o'sha yerdagilarning hammasi shu yerda. Qizlar uni разбирать qilishyapti, qaysi birini ichida to'liq hamma narsasi bor, qaysi birida yo'q. Kitoblarni ham sortirovать qilaman, qaysi biri yirtilgan, qaysi biri butunlarini отдельно ajrataman. Yirtilganlarni majbur tashlashga, chunki уже hech narsasi ko'rib bo'lmaydi. Mana yaxshi kitoblarni ham уже yirtib tashlashgan ekan. Mana chala-pulcha yirtilganlari, raskraskalar, musor и butun kitoblarni hammasini отдельно qildim. Raskraskalar bular yaxshilari. Mana haligacha yig'ishtiryapmiz. O'sha ozgincha joy ham shkafni tepasi, stol usti ham anchagina narsa. O'shanga yig'ishtirish qiyin bo'ldi. Mana bu ikkita korobkani ham bo'shatishimiz kerak. Sortirovka qilib o'sha yerga joylaymiz. Mana ozgina qizlarga tashlab chiqib ketuvdim. Hali yig'ishtirishyapti. Ikkita paketni уже to'g'izib qo'ydik, joyiga joylab. Stolimiz ancha bo'shadi lekin va shtativimiz singani uchun majbur har qatlaga turg'izib qo'yib yig'ishtiryapmiz. O'rinni ustida ozgina yig'ishtirilgan joylari qoldi, shuning uchun qarashib olyapman yig'ishtirishga.